Oyli janonimning ko'ylagi. Ana, nimalarim keldi? Nima keldi? Arkasidan choy tasha, nimalarim keldi? Nimalar keldi? Ay yo'q, qiz bilan o'g'il ana bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, ha, xudolarim keldi. Qo'yinglar, ha. Yaxshi keldingizmi xudo? Zo'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo yaxshi. Bu mani nimalarim? Ana bu mana kichkina nimam. Bunisi o'rtanchasi. Bu asrandi nimam. Ay, bu bir afandi odam ekaningizda, xudo. Ha, hazil uzul yig'ishtiring. Maqsadi o'ting, maqsadi. Ha, endi xudojon, to'y ham mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz, biza yozib olishga kelamdik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? He? Nima? Nima aytu? Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing, ha. Keyin oti ana buncha nimasidan? To'yda o'tir nimasini kim yeydi? Nimasi edi? Nimasi? Ey. Osh ustiga qo'yiladi-ku. Qazida. Ha, Qazi, ha, ana shu. A, qazi ekan, qazi. Ana shuncha. Yozing. Keyingisini yozing. To'yda har bitta ayola bittadan nima? A, uncha ayollar nimani qayerdan topamiz, xudo? Nima aytu? Bor ket, tur, tur Gökhan. Nima aytu? Bo'sha bog'lanadi. Ro'mol. Ro'mol, ha, ro'mol yozing. Ha, ro'molmi? Siz o'zi to'g'ri gapiryapsiz. Lekin mani xayolim buzuqmi? Har bitta nimangizda shu kulaveradi odam. Yozing, yozing. Endi xudo asosiysiga o'tsak. Endi qizimni 20 yil onasi nima berib kattalagan? Nima berib? Sut berib. Ha, ha, to'g'ri gapirdi. Ana shu sut berib katta qilgan. Shuning uchun qalin puliga pul so'ramayman. Bitta menga qap-qara katta nima bo'lsa, men xursand bo'laydim-da sizdan. Xudojon, mandaligi qarasi bor, lekin siz o'ylagandek katta emas. Nima aytdi? Nima xayoling buzuqmi sani? Mana ruli bor-ku, nima aytdi ruli? Gentra. Ha, qara Gentra bo'lsa men xursand. Gentra? Bo'lmasa sizlar rostdan ham bitta katta qara nima? Oyli janon.